2 kun burun telefon qilishuvdi, elektrikani olib beramiz deb. Mana Rossiyadan o'zi kecha kelishdi, ikkita oshnalar $100 dan $200 berib kelishdi. Jilla suvlarni obodalarini olib kelishdi. Ustalarimiz eng kattasi Hoji buvasi Sherali akamdan kirishni boshlayveramiz. Kelavering Sherali aka. Yeni hojonalar o'zimizniki, bemalol chiqarasiz. Bundan hem kuşları yürüyle çerçemeyle falan. Allah'ın da razıdır. Lanını koşun tutmak gibi yapıyor. Tam böyle. Hacı böyle. Abi sizdeki falan. Yerle farmıyla falan. Mol bor, keyingi videolarda. Lanıyla soğumuza azizle hizmetle getirin böyle canım. Hop. Qadrdonlar, mehmonlar kelib ketishdi. Tanjon sog' bo'lsin, duo qilib qo'yasizlar. 2 kun burun telefon qilishuvdi, elektrikani olib beramiz deb. Mana Rossiyadan o'zi kecha kelishdi, ikkita oshnalar $100 dan $200 berib kelishdi. Keyin mana juda ham bir ko'p narsalar olib kelishdi. Jilla suvlarni obodalarini olib kelishdi. Keyin burungi videolarda chiqqan hojonamlar abidlar billa qilyapmiz. Ustalarga hojonamlarni sovg'alari bor ekan. Ustalar mehnatini qadrlab, qadrdonlar hojonamlar. Sovg'alar topshiramiz deyishyapti. Shunga hozir ustalarimiz eng kattasi Hoji buvasi Sherali akamdan kirishni boshlayveramiz. Kelavering Sherali aka. Yeni hojonalar o'zimizniki, bemalol chiqarasiz. Onamiz yo'q qo'yamiz. Kelavering akalar. Qani chiqaveramiz. Sizlar o'tiravering, bir sig'amiz bundayga. Girishadi hamma. Kiringlar yigitlar. Alaykum assalom. Qo'yinglar dard ko'rmasin. Bundan ham kuşları yürüyle çerçemeyle falan. Allah sizlardan razı olsun. Lanını koşun yürüyüştümeki gibi yapmayasın. Tam böyle. Hacı böyle. Ben de sizdeki gibi olan. Yerle farmıyla falan. Joyingizga. Ustamjon buvama kelib qolishi ehtimoli bor. Keyingi videolarda. Tanıyla sağ olsun. Azizle şu hizmetlerge sıra böyle canım. Sog'an olganlar tepa chiqaveramiz. Ularga yaxshi so'rgan o'yinlar Futbolgani qatgani ko'p bo'ldi. Ukamlar tushyapti hozir. To'xta, hozir yana bor ekan. Qadrdonlar, biznikini berishgancha asilzodarolik uchun mashina qo'yib qo'ydik. Ustalar xafa bo'lib qolmasin deb. Berishgan biznikini. Ichida kostyumchilar bor. Ko'rsatib qo'ysalar mayli. Bizcha 3 ta korobka qilishib yuboribdi hojonamlar. Shunga bir xil olmay qoladi deb nima qo'yib qo'ydik mashinaga. Omadjon! Omadjon! Bo'linglar endi. O'zim qilganman, yong'oqlar solib. Ha. Hojonam bilan xotin to'ygan osh qilishdi. Osh o'ta ham 05 ta oling, 05 kilo oling, yaxshi ekan 05. Olmayapti, uchirib yoqib olish kerak. Ha, bo'p. Olmayapti bo'lar ekan, o'sma qilib. Yana bormi? Qani qo'yganlar, chiqoling. Voy, unaga bitti. Olmani, hali achchiq olma deyiladi. Zo'ridan. Keldilar, mana ustalar. Mana keldi. Asrof. Sizlarga bitta endi. Sovuqqa to'kkan ekansizlar, shuni bilib. Mana böyle canım. Ash hojonalar ham taomlar rosa qiynalib ishlayotganlar duo qilasizlar. Mana yana kelyaptilar, kelyaptilar. Mana kichkina bola. Oy. Temur. Yo'q. Sochingiz o'rtiribdi. Mana böyle canım. Razı olsun. Yana bittasi kelyapti. Namanganlik shogird. Yahyo Bey.
Yana bir. Assalomu alaykum. Ya bir götürelim. Sekin. Evet, chiqib o'tir. Hozir o'tirmaymiz, sig'amiz. Endi o'tiringlar. İyi ha. Sherali moyam sizga. Namoz o'qiysiz, bajonga olib keldilar. Duo qilib. O'tiringlar. O'tir. Ha, bo'ldi, nima qiladi? Sherali aka, endi hojonona o'z duo qilib qo'ying endi. Ular esa duo qilibdilar. Ha? Ya, sağ ol. Amin. Shu hojonalarimiz demak yaxshi niyatda ehson qilgan bo'lsa ehsonlari dargohida qabul bo'lsin. Yo'llarini, nevaralarini baxtga ko'rib, doim sog' salomat to'rlarda o'tirishaversin Parvardigor. Nevaralari iymonli, e'tiqodli, islom diniga xizmat qiladigan ahli sunnat va jamoat farzandlaridan bo'lishini Allohdan so'rab qolamiz. Rabbana atina fid dunya hasana va fil oxirati hasana va qina azaban nar min rahmatika ya Mushaqqaringlar, ishingiz omadini bersin. O'ylaganlarga yaxshi joylarda opera-qizlik qilsin. Rahmat sizlarga. Inshaalloh erimni Mana odamlar mana 100 anaqasi kelsa yana yarmiga kelib ishlaversizlar, rahmat. Sizlar ham bola chaqanglar bor, lekin kelyapsizlar. Kiminglar anaqa Tamjonni hurmat qilib, kiminglar Rustamjonni hurmat qilib. Kelyapsizlar, umringlar uzoq bo'lsin. Boshlaninglar sog' bo'lsin. duolasa ustalar hammasi Alloh taniydigan, bunaqa narsani tushunadigan. O'zimiz shunaqa odamlarmiz. Ha. Shuning uchun yaxshi odamlar. Mehnati og'ir. Shunaqa gaplarga qarang. Yetim ular keladilar. Sherali akammi? Toshkentga ketib qolgan ekan. Ketib qolganlar. Qat'iy ekinlar deydilar. Keldi bir kun hasharga. Hasharga keldilar. O'zlari kelib ishlamasdilar. Omonjon ishlardi ko'p. Omonjon. Elektriklar qani. Bekjon akammi? Bekjon akam bugun kelmadi. Ishini qilib bo'lganda u haligi pul chatirlari qoldi. Keladimi? Ha. Sovg'asi bo'lsa uyga borib berib ber. Bu akamni mehnat zo'r bo'lyapti. O'shani rosa Elektrika. Ularning mehnatlariga. Bo'ldi, beramiz. Mana obunasi tanib olinglar yozuvidan hali. Bekjon akamga. Hali berasiz. Juda duo qilib berasizlar Bekjon akam juda xizmat zo'r qilib berdi. Chunki elektriklarga bitta beramiz deydi hojona. Bitta o'zi qilib ketdi hammasini. Anjon sog' bo'lsin. Sirojil akam yordam berdi o'yish ishlariga. Ikkovi birga qilishyapti. Mehnatga arziydi deb. Ha. Nepti ko'rsatib kelishladi. Qadrdonlar tanlov xudo xolasa mana qoqil bo'ldi uydiki. Yog'larni qo'shib qo'yishdi bo'ldi endi. Usta, atalpa kelyapti ekanmi? Kelayotgandir. Kelaman degan ekanda ojonalar. Ha, keladi. Ojonalar o'tirishaversin hozir. Ha, naytomniki ham qoqilyapti qadrdonlar. Rekasi bo'ldi. Tarnovni qoqsa, shipir tomda sekin olib, shipir boshlanadi shu bilan. Gaz mashina. Ha? Bilmadim. Hozir keldimi? Sog' kelay. Toshkentniki ekan-ku. Bilmadim, men mabodo bizga yo'qmasdan bo'lmaydi. Xudo xolasa endi bugun shipir qoqib yuborish ehtimolimiz bor. Videolarimizga like bosib, obuna bo'lib, kuzatib turinglar qadrdonlar. Proyektimizga xabar olib keladiganlar Andijon viloyati Asaka tumani Mehnatobod qishlog'i 49-maktabni ro'parasida 4 ta yetim oilalar uchun, 4 ta beva ayolli yetim bolalar uchun uy solinyapti shu yerda. Yangi eshitganlar kelaverasizlar. Bir narsa ko'tarib kelish shartimiz. Quruq o'zinglar shunday kelib, "Hormanglar-ku" deb duo qilib kelsanglar ham biz shunaqa maza qilamiz. Kuzatib turing.